Allah Teala Yusuf Aleyhisselam'ın kıssaları da bana bu ibretti bizge talim birgen. Yusuf Aleyhisselam yaşlıklarda çükürdüler. اِذْ قَالَ يُوسُفُ لِأَبِهِ يَا أَبَتِ اِنِّي رَأَيْتُ أَحَدَ عَشَرَ كَوْكَبَا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ رَأَيْتُهُمْ لِسَجِدِينَ Yusuf Aleyhisselam atasiga aytdiki, otam men 11 ta yulduz, quyosh va oyni menga sajda qilayotgan holatda ko'rdim. Ra'aytuhum li sajidin. Ular menga sajda qilayotganligini ko'rdim degandi. Mana shu surada ra'aytuhum li sajidin degan nuqtani qaraylik. Yuqorida aytdiki 11 ta yulduz, quyosh va oyni ko'rdim dedi. Ya'ni bular jismlar bular. 11 yulduz, quyosh va oy bular jismlar bular. Jonsiz jismlar bular. Arab tilida jonsiz jismlarga ishlatilganda zamirlar hum deb ishlatilmaydi, ma deb ishlatiladi. Yoki ha deb ishlatiladi. Hozir Yusuf alayhisalom aytayaptilarki, ra'aytuhum li sajidin. Ra'aytuha li sajidin demadi. Ra'aytuha li sajidin demadi. Ra'aytuhum li sajidin dedi. Ularni menga sajda qilayotganligini ko'rdim dedi. Ya'niki Yusuf alayhisalom hozir tushlarini o'zlari ta'bir qilib o'tiribdi. Yosh bolalik holatida yo'q, tushlarini Yusuf alayhisalom ta'bir qilyapti. Bu 11 yulduz osmondagi oddiy yulduz emas. Bu akalari ukalari ekanligini ta'bir qilyapti. Va bu quyosh oddiy osmondagi quyosh emas, u quyoshdan maqsad otasi ekanligini tushuntiryapti. Va bu oy osmondagi oy oddiy oy emas, u oydan murod o'zining onasi ekanligini tushuntiryapti. Ya'ni Yusuf alayhisalom hozir bolalik chog'ida ko'rgan tushini o'zi ta'bir qilib berib o'tiribdi otasiga. Ra'aytu hali sajidin, shu 11 ta yulduz, quyosh oy menga sajda qilyapti demadi. 11 yulduz, quyosh va oy mana shularni tirik joni menga sajda qilyapti dedi. Ya'ni 11 ta aka-ukam va otam, onam menga sajda qilayotganini ko'rdim dedi. Bu u kishini aql farosati zakovatidan edi. O'zi tushni ko'rib, tushni ta'bir qilyapti otasiga. Shunda Yaqub alayhisalom Yusuf alayhisalomga Ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin degan. Ey bolam, bu tushingni akalaringga hikoya qilib o'tirmagin yana dedi. Akalari o'zini bo'lmasam. Shayton insonga ochiq dushman dedi. Ya'ni Yusuf alayhisalom agar bu 11 ta oyni, 11 ta yulduzni, quyosh va oyni tushimda ko'rdim deb akasiga aytib bersa, bu bilan hech narsa o'zgarmasdi aslida. Lekin Yusuf alayhisalom hozir mana shunaqa qilib aytib berishligida bir narsalar o'zgarib ketishligi mumkin edi. 11 yulduz, quyosh va oyni inson haqida gapirilayotganligini ta'bir qilib berganda akalari bu kishiga hasad qilib qolishligini otasi yaxshi bildi. Bu ko'rgan tushini qanday darajada ta'bir qila olishligiga hasad qilishligini tushundi. Demak, Yusuf alayhisalomda bor xislat hozir. Tushni ko'rganda ta'bir qilib olishlik. Hech kim bu kishiga buni o'rgatmagan. Alloh taolo u kishini shu xislat bilan yaratgan. Tushni ko'rgan tushini mana shunday haqiqatga, ro'yobga chiqarib beradigan darajada ta'bir qiladi. Va ko'rgan tushi albatta ungidan keladi. Lekin mana shu bor narsani ham Yaqub alayhisalom aytayaptilarki, aka-ukalaring oldida shu bilan o'zingni ustun qila ko'rma deyapti. O'zingga dushman orttirasan. Agar o'zingda bo'lsa ham shu ta'birchilik va shu tushing haqiqatni ro'yobga chiqishligi, shuni aka-ukalaringga oshkor qilib o'tirma. Mana bunda bizga bir ta'lim bo'ldiki, insonlar bu xislat bilan o'ziga dushman orttirgan holat xolos. Shunaqa yig'inda, davrada o'zini shu narsalar bilan eng oliy inson tutishligida, inson shuhrat, hubbu zuhur deyiladi, shu o'zini zohir bo'lishligini yaxshi ko'rishligida bular bilan o'ziga dushman orttirgani qoladi. Shuning uchun arablarda maqol bor, hubbu zuhur yaqsimu zuhur deyiladi. Inson zohir bo'lishni yaxshi ko'rishligi uni zohirini sindiradi deyishadi. Ya'ni belini sindiradi degani. Hubbu zuhur yaqsimu zuhur deydi. Bu insonni oyog'iga bo'ltiradigan narsalardan bu. Shuning uchun ham shariatdagi eng oliy ibodatlarga qarasak, Alloh taologa eng suyukli ibodatlar birinchisi Alloh yo'lida jihad qilishlik, jang qilishlik. Ikkinchisi Alloh yo'lida jangni qalam bilan qilishlik, ilm ya'ni. Uchinchisi Alloh yo'lidagi ikki mana shu mujohidlarga qilich va qalam bilan urushadigan insonlarga ta'minotchi bo'lgan badavlat insonlar mana. Dinni va dunyoni tartib nizomi mana shu insonlar sabab bo'lib turadi.
Qilich bilan, qalam bilan va mana shu ikkalasini ta'minotchilari bilan. Mana shunday oliy ibodatlarni qilgan insonlarning holatini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar. İmam Müslim Abu Hurayra radıyallahu anhu da rivayet etgen hadisinde "Avvalu men tusajjaru bihimun nar salasa." Cehennem kızdırılıyken en avvalgi 3 toifa var. Birinci bulup cehennem uyhular bilan kızdırılınan. Bu 3 toifa kim dese birincisine ettiler ki "Raculun kutile fi sabilillah." Yani ki namede Allah yolda öldürülgen kişi. "Ustushhide fi sabilillah." Allah Teala haligi insonni turg'izadi. Fa'arrafahu ni'ama. Haliginga ne'matlarini tanitiradi. Nima qilding shu ne'matlarimni evaziga desa, haligi inson aytadiki, "Ey Robbim, seni yo'lingdagi eng oliy ibodatni qildim, seni yo'lingda shahid bo'ldim" deydi. Alloh Taolo haligiga qarab kazibdi, yolg'on aytding deydi. Farishtalar guvohlik beradi, yolg'on aytding deydi. Nimaga yolg'on aytdi? Bu inson haqiqatda Alloh yo'lida shahid bo'ldi desa, Alloh Taolo aytadiki, "Sen jang qilding liyuqol innahu jari. Mana odamning shijoatiga qaranglar" degan nom uchun jang qilding. Vaqad qil. Mana bu nom senga aytilindi, meni huzurimda senga ajr yo'q deydi. Mana bu inson birinchi bo'lib jahannamga otiladigan inson bo'ldi. Shariatdagi eng oliy ibodat qilgan inson birinchi bo'lib jahannamga otiladigan inson bo'ldi. Nima sabab jahannamga otildi desa, hubbu zuhur. Mana shu qilgan ishida odamlarga ko'rinishini istashlik bilan. Odamlarga zohir bo'lishni istashlik bilan. Birinchi bo'lib mana shu inson jahannamga otiladigan inson bo'ldi. Ikkinchisi ham Qur'on o'qigan, olim bo'lgan insonni olib kelinadi. Alloh taolo unga ne'matlarini tanitadi. Mana shu ne'matlarim evaziga nima qilding deganda haligi inson aytadiki, "Ey Robbim, seni yo'lingda kitobingni ta'lim oldim, insonlarga ta'lim berdim" deganda Alloh taolo unga ham kazibda yolg'on aytding deydi. "Sen falonchi qori, falonchi olim degan nom uchun ta'lim olding." Yani bu ham har qanday ibodatda hubbu zuhurni xohlashlik insonning belini sindirishligini mana bir dalil bu. Xoh u mujohid bo'lsin, xoh olim inson bo'lsin, agar bir joyda o'tirganda shu qilayotgan ishi bilan odamlardan o'zini ustun ko'rsa, mana shu inson shu ibodati bilan beli singan inson bo'ladi. Shu ibodati bilan jahannamga otilmaydigan inson bo'ladi. Mana bu insonlarni mujohidni mujohid yoki olimni olim bo'lishligiga sabab chub turgan uchinchi inson olib kelinadi. Bu insonki shularga sahiylik qilib moddiyat ta'minot jihatidan ta'minlab turgan inson. Mana bu insonni olib kelinib, "Alloh yo'lida nima qilding" deganda u aytadiki, "Seni yo'lingda infoq qildim, nafaqa qildim" deydi. Alloh taolo unga aytadiki, "Sen sahiy deyilishlik uchun nafaqa qilding, vaqad qil, sahiy degan nom senga aytilindi" deydi. Bu uchinchi bo'lib jahannamga otiladigan inson. Bular aslida agar shu ibodatlarida hubbu zuhurni maqsad qilmaganda edi, birinchi bo'lib ketmaki jannatga kiradigan insonlar edi. Ularni yo'lini o'zgartirib yuborgan narsa mana shu bo'ldi. Inson o'zini ko'rsatishga urinishligi, xususan ayollar masalasida, agar shahvat jihatdan bo'lsa yengilroq, buni yo'li osonroq. Bu istig'for tavba bilan to'g'ri bo'ladigan narsa, lekin agar mana bu e'tiqod jihatdan bo'lsa, bu to'g'ri bo'lmaydigan ibodat bo'ladi. Buni balosi qattiqroq bo'ladi.